Assalomu alaykum, muhtaram yurtdoshlar. Surxondaryo viloyati Termiz shahridan Umidjonman. Xayrli boshlagan kunlaringiz yaxshi o'tsin. Hammalaringizga omad. Bugun 11 oy bo'ldi. Men mana shu hayotimizda bitta o'zgarish bo'lib qolib, Koreyaga ketishga qaror qilib, Koreyaga harakat boshlaganimizga 11 oydan o'tdi. O'tgan yilda 23 iyul kuni shu harakat boshlangan, Koreyaga ketaman degan niyat boshlangan. Oy oxirida Samarqand borib, 29-iyul kuni Samarqandga ketganmiz. 1-avgustdan o'qish boshlangan. O'sha koreys tiliga o'qib boshlaganmiz. Samarqandda Registon ro'parasida Assalom Samarqand degan gostinitsa bor, o'shanda turib shu Koreyaga ketamiz deb harakat boshlangan. Endi buni men o'zimni yaqin odamlarim biladi. Ko'pchilik biladi, videolarni ko'rganda, lekin qaysi tushda qachon boshlangan bilmaydi. Men bugün chin ko'ngildan, gap pulda emas. Chin yurakdan bugun xursandman. Nima uchun? Koreyaga ketmaganligim uchun. Hozir endi videoni qachon ko'rasizlar bilmayman, kim qachon ko'radi. Bugun 10-iyul. Ertalab olib 8 bo'lgani yo'q. Uyqudan turganimizga yarim soat bo'ldi. Shu uyqudan turib, cho'lchangga keldik, suv beryapman. Nimaga xursandsiz degan savol. 29 yil oldin shu bugun, ya'ni 10-iyul kuni 29 yil oldin onajonimiz bizni tavallud dunyoga keltirgan. Otamiz dadajonim ikkinchi o'g'il farzand ko'rdim deb ko'ksiga urgan, kimdandir suyunch olgan kun. Bugun men tavallud ayom tug'ilgan kunim. Bu narsani aytmoqchi emas edim kecha. Obunachimiz tabrikladi kecha kechqurun. Rahmat. Nima uchun aytayapman? Hozir uyqudan turib, bet-qo'l yuvgandan keyin onajonim shunday. Ayam shuna quchoqlab. O'g'lim. Tug'ilgan kuningni tabriklayman. Maqtamang, undan ham baland bo'lsin dedilar. Shunchalik odam xursand bo'ldi. Tasavvur keltirolmaysizlar. Yurtdoshlar, musofirda yurganlar, imkon darajasida qaytinglar. Iloji boricha yordam beraman. Hammaga rahmat. Charchamanglar. Surxondaryo viloyati Termiz shahridan Umidjon. Sog' bo'lsinlar.